Assalomu alaykum, obunachilarim. Mana bu sizlar uchun ягодка komplektidan скидка ga qo'ydik, qizlar. Ikki dona bor. 19 и 18, 18,5 razmerda tushadigan razmerlar. 925 barobarlik. Скидка da 200 000 so'm, qizlar, ulgurib qolamiz. Mana, keyin mana. Mana pechatlar. Ko'rinmayapti. Xullas, mazza qilib toqasizlar. Mana ziragini probalar 925. Buyurtma Telegram личка mga directga yozasizlar. 200 000 so'm, 99 yil garantiya. Limon kislotada gelda yuvib, bemalol mazza qilib taqasizlar. Birdan ikki donagina qolgan. Shuning uchun 200 000 dan скидка qo'yilgan.